Hammaga assalomu alaykum. Kamil Ulug'bek Xolmedovman va siz meni YouTube kanalim orqali tomosha qilyapsiz. Karantinda zerikmasligingiz uchun biz Ulug'bekdan latifa loyihasini amalga oshirdik va bunda har kuni sizga chiroyli latifalarni taqdim etamiz. Latifalardan bahramand bo'lish uchun, vaqtingizni chiroyli o'tkazish uchun esa kanalimga obuna bo'lishni hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Marhamat. Cho'lda ikkita it shunaqa yugurib ketayotganmishdi. Tillari osilib qolgan bittasini peshanasiga chiqib ketgandi. Yugur-yugur oxiri bittasi. Olapar! Agar hozir daraxt topmasang, men to'shni shoni o'ziga to'sib olaman. Karantin paytida ota o'g'il uyda zerike televizor ko'rib o'tirsa, onlayn darslar boshlanib qopti. Zoologiya darsi, zoologiya ustozi sekin bolajonlar. Pandalarda 16 tish bo'ladi. Akulalarda 100 tish. Odamlarda 32 tish. Desa otasi "Bolam necha yoshda? Men panda ekanman" debdi. Er-xotin kechasi uxlab yotsa, er-xotinning kiyim shkafi sekin ochilibdi-da. Kiyim shkafidan bitta shuba sekin qochayotganmish. Er uyg'onib qolib, "Va! Kimsa? Brat, kuyaman, kuya, kuya. Shubani qayoqqa olib ketyapsan? Uyda yeyman, brat, uyda" debdi. Bitta chiroyli ketib olgan, lablari botekslangan, qomatlari operatsiya qilingan, o'ziga qarab yuradigan bitta qiz yengi Malibu 2 olibdi endi. Malibu 2 olib sekin svetoforga qilib to'xtasa, ortasidan tormoz ishlamaydigan Jiguli minib olgan bola kelib, bamperini ichkariga kirgizib yuborgan Malibu'ni qiz tushib, "Voy, nima qilding, svolich? Tuzatasan, to'laysan" desa bola, "Opa, meni to'lashga pulim yo'q, lekin bitta tanishim bor" debdi. Shu gulishtirga qisa, o'zi bampris qaytib ishib chiqadi desa, qiz ishonib qopti. Qiz ishonib, "Mayli, ketvor, svolich" deb sekin mashinani chetga olib, o'zi sekin cho'kkalab gulishtirga qilib tursa, yoniga bitta Captiva mingan qiz kelib qopti-da. Bundoq qarab, "Voy, dugon, nima qilyapsiz?" debdi. "Arqamdan bittasi kelib urdi, svolich, bamperim ichkariga kirib ketdi. Gulishtirni puflasangiz, o'zi qaytib bamperi chiqadi" dedi. "O'shanga puflab o'tiribman" desa, "Ha, bamper chiqadi, lekin abu lukki yopmaysizmi? Senim lukki. Tovba" Azizlar, Ulug'bekdan latifa loyihasida sizni ko'nglingizni azgina bo'lsa ham olgan bo'lsak, kuldirgan bo'lsak, men bundan xursandman. Kanalimga a'zo bo'lishni, like bosishni hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Mana shunday qilib poddashaqan bo'lasizlar. Hammaga e'tibor uchun rahmat. Yana ertaga yaxshi latifalar bilan diydor ko'rishamiz.